Yo, what's up, nigger, bolalar, obunachilar. Bugun sizlar bilan birgalikda men Hacker va bugungi videoda biza Grannyni tog'asimiz. Biza bilan birgalikda Odilboy. Ha, sizlar kim edinglar desam ishonmanglar. Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan birgalikda man Odilboy va sizlar bilgan va sizlar tanimagan, tanigan, xullas, o'sha. Va Mistrobek. Barchaga salom, do'stlar, sizlar bilan birgalikda man Mestro. Xo'p, bolalar, bugungi videoda biza obuna bo'l, nigger. To'g'ri! Kim yozdi, kim yozgan bo'lsa ham rahmat. Xo'p, короче, bugungi videoda biza Grannydan qochishimiz kerak. Ya'ni nimadir qilib uydan chiqishimiz kerak menimcha. Shuni? Bu yerdan qanday chiqamiz? Hacker, o'ylang, o'ylang, o'ylang. Bolalar, meni chiqaringlar, iltimos. O'ylang. Urmanglar, akalar, iltimos. Chiqar! Granny chiqarmizda. Mana bu nima? Hacker. Nima? Yo, what? Nima? Nima bu? Ya! No. Sizga uni oching. Oching. Metro. Qochib turinglar, Necha qochib turinglar. Simsala, mimsala. O, ketdik, O, ketdik, ketdik. ketdim. Короче, так, biz hozir Ketdik. pastdamiz. Nima deydi? Bu yer nima deydi? Ye, mana Podvaldamiz. qanaqadir tualet bor. Tepada mana shu yerda esa. Hacker. Так, sekin. Man hozir kelaman, to'xtanglar, to'xtanglar, to'xtanglar. Ana. Ana, qarayapti menga. Qaradi. Xo'p. Нормальный. Haylar. Assalomu alaykum. Yo, bo'lma. Aka, tualet qayerda? Yo! Karl bizni quvlayapti, qoch. Ketdim men podvalga. Yana. What? Ye, Bu bitta ikkita eri bor ekan. Ye. Ye. Nima, nima, nima? Yo, what? Yo, qanaqasi ko'rdim, men eshikni yopdim. Kimi bor ekan deysiz? Yana bor ekan mana bu yerda. Eri. Qoch. Qoch, qoch, qoch. To'xta, mana bu yerga bitta рычаг kerak. Mana bu yerga kirishga ikkita рычаг kerak ekan. Yo, what? Yechib qo'ying mana uni. Okey, narsalar. Go, go, go. Narsalar. Nima topyapsizlar, bolalar? Nima topdinglar o'zi shu Qoching, paytgacha? man bu yoqqa, man bu yoqqa. Bu yoqqa qoching, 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 qoching. Yo! Come on. What? Qoch, qoch, qoch. Nima bu? Kelyapti. Kelyapti. Yo, men Qanday o'tadi? Bolalar, kelinglar, men qulflab qoldim. Ye. Ko'rib qoldi meni. Ya, otolmadi. Basharangga tupuraman hozir. Yo, Otolmadi. Alo. Nimadirlar bu? Yo, рычаг topdim. O, bering, bering, bering. Kimsiz? Kimsiz? Men Kimsiz? tepadaman. Bitta qo'li qiyshiq meni quvalab yuribdi. Grandpa. Uchinchi qavatdan bor ekan. Yo! Uchinchi qavatda. Uchinchi qavatdaman men, qayerdasizlar? Ikkinchi qavatdaman men. Uchinchi qavatda kamonchi yuribdi. Ye, otolmadi. Qansiz? Qansiz? Pastdamiz. Hey, eshikni ochib yuboringlar, bolalar, pastda podvalda qamalib qoldim. Eshikni ochib yuboringlar. Hos, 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 hos. Podvalga keling. Kelinglar, kelinglar. Hacker, Kimga hacker, yordam eshikni ochib yuboring. beramiz? Bitta bitta Meni gapiringlar. chiqarmayapman. Qamalib qoldim. Buni qayerdan olasiz? Buni qayerdan olasiz? Qayerdan olasiz? Oppa. Ha, devorda. O, qo'ying, Devordan, qo'ying, qo'ying, devordan. menga bitta рычаг bo'y yana. Ketdik, ketdik, ketdik. Ya. Olg'a. E, omad chiqishi uchun ham yana bitta kerak bo'ladi. Ya, menda bor bitta рычаг. Bolalar, Qo'ying. Давай. Menda рычаг bor. What? Ye. Bir qulf ekan mana, ochib bo'lmayapti. Shuncha kirganimiz. Qanaqadir kalit bor. Oh, E, boyagi E, menda рычаг nega? ovqat To'xtanglar, bor, to'xtanglar, ovqat, to'xtanglar. Рычаг dan foydalanish kerak. Yo, va, dahshat joylar bor bu uyda. Yo, zo'r joy. Joylariga yuruvdim, ko'rib qoldi boya qo'li qiyshiq. Nay. Iya. Yo, Asu, bola, yangilik: sport o'yinlariga stavka, kazinolar va boshqa tavakkalchi o'yinlarda o'z omadingizni sinab ko'ring va boyib keting. Kommentariyadagi ссылка orqali Mostbetda registratsiyadan o'ting va 3 million so'mgacha katta bonus oling. O'yinlar qonuniylashtirilgan. A, давай, bola, menga ruxsat beringlar, uyga ketishim kerak, xotinga yangilikni aytay. Xotin, kommentariyadagi ссылка ga kirgandim, 3 million so'm yutib oldim. Qanisizlar, qattasizlar, qattasizlar? Ikkinchi qavatdaman. Okey. Ikkinchi qavat, hozir, hozir, hozir. Yo, labirintku bu. Qayerda kiruvdi? Uchinchi qavatga chiqayman. Yo, dahshat joylari bor u. E, bu uyni Bola, boshqa bolta kim joylarga topdi? ko'chirsa Bolta bo'lmaydi. topinglar, iltimos, bolta topinglar. Manda bolta yo'q-u, lekin Qanaqa mexanik? Кирка yo'qmi? Кирка, кирка kerak, кирка. Nimaga, nimaga? Bolta topishimiz kerak. What? Ha, nima bor ekan bu yerda? Yo, Grand Mata, Mata Pada. Ya, mana bu yerda. Shakir boksni nima bilan ochish mumkin? Yo, tepaga chiqyapti-yu. Meni quvlayapti. Men tomdaman. Men qayerdaman? Ya, mana bu yerda qanaqadir narsalar bor ekan. Men kimman? Meni Yo'q. quvlayapti. Oltin olma duvol topdim. Oltin olma topdim. Рычаг, рычаг. Ketdik! Yo! Ya, mana bu yerda ham qanaqadir sandiq bor ekan. Nimadir kalitini topib oldik. Sandiq bor ekan yana. Ye. 10 ta taxta topdim. Bizga farqi yo'q. Balkim o'sha 10 ta taxta deysizmi? Ha. Bo'ldi, bizaga bolta kerak. O'sha taxtalardan bolta yasasak bo'ladimi? E, bolalar, Grannyni olib ketinglar, meni yonimda quvlayapti mana. Qani, qani, qani. Ayting. Kira burdi. Aytgan o'zimga. Sakrab urdi. Hazillashdim. Mana. Keling. Voh! Labirintki bu, qayerdan chiqish joyi bu? Ne? Брат, qochib turing, iltimos. Nima qilsak bular? Voy, voy. Qoch, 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 qoch. Bular boyagi рычаг nima qilyapsiz? What? Yana, u ikkalasi ham qulayapti. Ye! Odilboy Mana g'ichak. Va! Iltimos, kirib ketdi. Bola, iy! Podvalga kirib ketdi. Yo! Ye! Bola meni quvlayapti, yordam! Temang, aka, temang, aka, temang, men oling, temang. Podvalga qamab qo'ydik. To'xtang. O'zi maqsad nima? O'zi nima qilishimiz kerak? Maqsad, mana bu eshik ko'ryapsizmi, oldida darvoza bor, o'sha yerdan qochishimiz kerak. Birinchi o'rinda biz bolta yasashimiz kerak. Bolta yasab nima qilamiz? Menda lekin anavi bor. Bolta yasasak, anavini sindira olamiz. Keyin esa knopka qo'yib chiqib ketamiz. What? Ina. Yo! Quvlab yuribdi Inajon. Eka qoching. Xotirjam. Orqangizda. Och. Orqangizda. Aa, kirib ketdi. Yo! Keling, keling. Eshik. Ichki xotirjamlik. Va, qo'rqib ketdim. Kel, birodar. Xirlik. Boyagi nima qilyapsiz? Ne qo'lyapti, qattiq tashib. Menda g'ichak bor. Ichki Menda xotirjam. g'ichak bor. Ye, ishtonim. Menda g'ichak bor. G'ichak? G'ichak? Menda ikkita. I? Boyagini tiqib Ochib ko'ring. bo'lmayapti, buni. Shunga tiqib ko'ring boyagini. Ko'rdim, bo'lmadi. Yo, ey, oching. O'shda bor g'ichak tepada. Nimalar? Tashqariga chiqishimiz kerakmi biz? Ha. Da. Xolos, пиратский yo'l bilan ham tashqariga chiqib ketsa bo'ladi, faqat qoidasi bilan o'ynash kerak-da. Insof bilan bo'lsin-da. Yana tepaga nega chiqib ketyapsiz, hacker? Balkim nimadirlar bordir. Hacker. Ya, hamma. Qanday? Ya. Nima faqat basharingizga narsa to'g'ri turasiz. Bak. Yo! Sizga ham beraman deyman. Ya. What? No. Yo! Yo! Do'stlar. Pishirilgan. Ya. O. Bola, kimda doska bor? Kimda doska bor? Yo'q, pastda ham bor ekan narsa. Nafsizga Yog'och bor. Beringlar, yog'ochlar bor. Eng pastki qavatda turibman. Ye. Ye, keling deyapman-ku. Yo, ana bu yerda ham qanaqadir joylar bor. Qanaqa? Vo, bolta topdim. Bolta, topor. Qani siz Manda, kimsiz? manda. Qatnas. Qani qatnasiz xo'p. Yo, qanaqa o'tkiz yo'q-a? Ey, orqangizda. Yo! Yo! Voh! Qo'rqib ketdimmi? Chaq! Yo'q! Voh! Yo, urdi. Qoching! Baqirishmanglar, sekin baqirishmanglar. Qoching, qoching. Bu yoqdan kelolmasa Bu yoqqa, kerak. bu yoqqa. La. Kelolmas ekan. Siz qanisiz? Yo, kelay. Palvonlar, palvonga ketib qoldi. Tushang, keldik. Tushang, ketdik pastga. Mana bu yerda tushasizlar. Keyin bu yoqqa. Qoching. Ayoqdasiz. Qulayapti. Aytsangiz qatdan topaman. Podvallama. Podvaldamiz. O, Kamina ham podvalga yuguryapti. Hozir sizlarni qutqarishga boradi. O'zi qutqarayotgan odam kerak. Kamina keldi. O, Mana endi mana qanisi? topor. Qani, bering. Qatdan topdingiz. O'zim buzaman, Bering. ketdik. O'zim buzaman, ketdik. Hackerga bering bo'pti, hackerga. Bering. Ah, hacker. Bering. Hacker. Buni bir chiroyli O, yaxshi ketdik bo'ldi. Urmanglar. Ketdik. Maqsadimiz u, ana zaborni sindirish. Yo. Ketdik. Go. Yuring. Nihoyat. Men bo'lmasam nima ham qilardinglar? Ye. Ketdik. Enajon. Sindiring mana bitta. Sindiring. Go. Keyin gitar anaqasi mission Yaxshi. failed deganni qo'yib qarshi sindiring. Yaxshi. Go. O'zi. Ketdik. Zo'r. Richak Go, olib kelamiz. ketdik. Go. Richak, Richak kerak bu yerga. Ye. Mana ye. What? Yana bir narsa bor ekan. Wow, yutdik. Wow, Grand Mapa. Grand Papa. Men Grannyman. To'xta meni. O. Ye. Ye, men mana bu yerda Grand ham bor Papa. ekan. Qandaysiz? Ya. Ya. Ha ha ha. Qandaysiz chol? Ya. Ye. What the Mana qaranglar. Mana qaranglar. Vuy, biz yutdik. Ko'ribsizlar, biz Yutdik. yengilmasmiz. Bolalar. Ha, biz yengilmasmiz. Men bo'lmasam nima ham qilardingiz? Ye. Короче, bolalar, keyingi videolargacha ko'rishguncha hammaga xayr, sog' bo'linglar, Xayr. salomat bo'linglar. Xayr. Xayr. Normal bo'ling. Bro. Xayrlashib bo'linglar. Da, barchaga xayr. Keyin men hozir bitta Grand Mamani topib xayrlashaman. Grand Mama. Yo, mana Grand Mama. Voh, Nima bo'lyapti? Hammaga Nima xayr bo'lyapti? bo'lsin. Nima bo'lyapsan? O'ldirib tashlayman, ey, nima bo'lyapsan, ey? meni uryapti. Nima bo'lyapti? Kunduzi. Hacker urma, iflos. Rahmat. Mana. Ovoz eshitiladi. King. Qani. Voh! Uring, uring. Ur, ur, yo, tegmayapti. Uring o'zingiz. Yo'q, jonim. Yo'q! Yo, 1%. Urdi. Men siz nima ham qilardingiz, ko'ryapsizmi? Latta bo'lasiz. Da. Iya. Bu Kamera kalla. Meni ajratib beringlar. Olishasizmi? Olishasizmi? Bilmayman ana. Hamma xayr bola, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xayr, xayr. Xayr, xayr. Xayr, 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 xayr.